Hazreti Umar radıyallahu anhu'dan takva nima deb so'raganlarida, yalangi oyoq yantoqli yo'lda mundoq yurib o'tib ketishlikni takva deydilar deganlar. Bu dunyodagi gunoh ma'siyatlar xuddi yantoq bo'lsa, inson oyog'idan yurgandek, yantoqdan o'zini ehtiyotini qilib yurgandek, gunoh ma'siyatlardan o'zini saqlab yursa, ana o'sha takva dedilar. Yomon luqma yemaslik kerak, yomon ishni qilmaslik kerak, Allohning buyurganini qilishlik kerak. Birovning haqqidan qo'rqishlik kerak. Mana shu bilan inson demak taqvoga erishadi va Alloh taolaning eng suygan, eng yaxshi ko'rgan bandasiga aylanadi. Alloh taolo hammalarimizni mana shunday suyukli banda bo'lishligimizni, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga amal qiladigan haqiqiy ummat bo'lishligimizni, shariat nima ekib buyurgan bo'lsa shuni qilib, nimadanki qaytargan bo'lsa o'shandan qaytmoqligimizni o'zi nasib aylab